to'rtinchi mavzumuz boshlaymiz litosfera va tog' jinslari litosfera yerning qattiq qobig'i yunoncha litos tosh spaxira shar ya'ni tosh qobiq ma'nosini anglatuvchi so'z hisoblanadi litosfera yer po'sti va mantiyaning yuqori qismi kiradi yer po'sti uchta qavat tog' jinslaridan iborat yer po'stining birinchi qatlami bular cho'kindi qatlam ikkinchi qatlami granit qatlam uchinchi qatlam bazalt qatlam cho'kkinli jinslar ular quruqlikda va suvda jinslarni cho'kib o'tirib qolishidan hosil bo'ladi ular gil tosh qum qumtosh bo'r jinslari bo'lib qatlam qatlam holatda bo'ladi bu qatlamlar yerning o'tgan zamondagi tabiatda yozilgan kitobga o'xshaydi chunki yer po'stining qatlamdagi holatlari bu nechidir asr oldin o'simlik hayvon dunyosining qoldig'i o'sha hududlarda qanday oldingi davrlarda jinslar bo'lgan qanday hayvon va qanday o'simlik turlari mavjudligini ham xuddiki kitobga yozgan holatdagidek cho'kindi jinslar qatlam qatlam holatda yotadi masalan siz tajriba sifatida bir parcha bo'r yoki toshni mikroskop yordamida ko'rsangiz undagi butunlay mayda jonivorlarning chig'anoqlari suyaklari yoki ularning qoldiqlarini ko'rishingiz mumkin masalan yo tosh ko'mir yo neftni -ta, asosan tarkibi ham xuddi shunday o'simlik hayvon dunyosining qoldig'i hisoblanadi buni biz amalda ham isbotlab ko'rishimiz mumkin yer postining ikkinchi qatlami granit qatlam demak granit qatlam yer po'stining ikkinchi qavati hisoblanadi magmatik tog' jinsi hisoblanadi ya'ni granit magmatik tog' jinsi u yer qatlami orasidagi magmani kirib qolib sovishdan hosil bo'lgan hisobiga asosan bu magmatik tog' jinsi hisob granit qatlamni qaynoq yonib turgan balchiqqa o'xshatsak bo'ladi u sovub granitga aylanadi granitdan keyingi qatlam qatlamimiz esa bazaltli qatlam hisoblanadi bazaltli qatlam granitdan pastda joylashgan bo'lib bu granitdan og'ir granit qatlam asosan bazaltdan chuqurlikda joylashgan bo'lib granitdan og'ir hisoblanadi tarkibi temir magniy kalsiy shunga o'xshash elementlardan tarkib topgan hisoblanadi granit va bazalt otqindi jins hisoblanadi chunki ular asosan magmatik jins ham hisoblanadi magmatik jins hisoblanishining asosiy sababi granit va bazal magmaning yer yoriglariga kirib qolib qotishdan hosil bo'lganligi uchun ham magmat tog' jinsini deb olishimiz mumkin yer po'stida va okeanlar ostida yer postining tuzilishi uchta qatlami hammasi baravariga uchramaydi okeanlarda faqatgina ikkita qatlam uchraydi bular cho'kindi jinslar va bazalt jinslar hisoblanadi okeanlar tagida granit qatlam uchramaydi buni biz rasmda ham ifodalanishimiz mumkin faqatgina cho'kindi qatlam va bazal qatlamlarni uchratishimiz mumkin yerning qattiq qobig'i yaxlit bo'linmay alohida alohida yirik bo'laklar plitalardan iborat plitalar bo'laklar bir biridan chuqur darslar yoriqlar ajralib turadi litosfera plitalari bir biridan ajralish yoki to'qnashish holatlarida uchraydi litosfera plitalari turli xil yoriqlardan iborat bo'lib va katta yirik bo'laklardan iborat yer yuzasida qo'shimcha ma'lumot sifatida o'n uchta litosfera plitalari tarkib topgan bo'lib o'sha litosfera plitalarining katta plitalar oltita materik nomi bilan aytiladi bitta tinch okeani alohida plita tarkibiga kiradi ya'ni yettita asosiy eng katta plita va kichkina oltita nom bilan ataladigan plitalar mavjud litosfera plitalari harakati nimalar ta'sirida vujudga keladi yer po'stidagi turli xil tektonik harakatlar natijasida zilzilalar ta'sirida yoki bo'lmasam yer po'stidagi sinish siljish natijasida ham litosfera plitalari bir biri bidan uzoqlashib yoki yaqinlashadi litosfera plitalarining to'qnashgan hududlarida tog'lar hosil bo'ladi ajralgan joylarda esa chuqur botiqlar hosil bo'ladi litosfera plitalari turli xil tezlikda siljiydi ya'ni ayrim hududlarda 10 santimetr ayrim hududlarda 5 santimetr ayrim hududlarda 8 sakkiz gacha litosfera plitalari yillik siljishini kuzatishimiz mumkin yer yuzasidagi eng katta yirik o'sha işte litosfera plitalari to'qnashadigan hududlar bular seysmik mintaqalar hisoblanadi seysmik mintaqalar ikkita eng katta turga ajratish mumkin tinch okeani olovi xalqasi va alhamulla seysmim mintaqasiga ajratish yer yuzasidagi seysmik mintaqalarning ikkita yerigini biz rasmda ifodalab beramiz siz ko'rib turgan tinch okean olovi xalqasi ya'ni bu seysmik mintaqa eng yirigi hisoblanib rasmda ko'rib turganingizdek tinch okeani mintaqasining barcha hududlari va materiklarning ayrim qismlarini egallab oladi alb hamolak sessim mintaqasiga nazar tashlaydigan bo'lsangiz alf hamola sesim mintaqasi ham asosan quruqliklarda juda katta maydonlarni egallagan sessim mintaqalar hisoblanadi bu hududlarda o'ta faol zilzilalar vulqon otilish hududlarini holatlarini kuzatishimiz mumkin har yili yer ostidan yuz million tonna neft gaz ko'mir temir alyuminiy va boshqa metal rudalari turli xil asosan tuzlar turli xil asosan yoqilg'i boyliklarimiz madaniy boyliklarimiz qazib olinadi mineral boyliklar uch guruhga ajratish mumkin birinchisi yoqilg'i ikkinchisi rudali uchinchisi noruda boyliklar mineral boyliklarning asosiy qismi yoqilg'i boyliklari hisoblanib yoqilg'i boyliklariga tor ko'mir neft gaz va boshqa yonuvchi xususiyatga ega bo'lgan foydali qazimalarimiz kiradi ko'mir asosan ikki turga ajratiladi tosh ko'mir va qo'ng'ir ko'mir hisoblanadi tosh ko'mir qattiq va yaltiroq hisoblanib yonganda juda ko'plab issiqlik beradi qo'ng'ir ko'mir nisbatan kamroq issiqlik tarqatadi ya'ni tosh ko'mirga nisbatan o'zbekistonda ohangaron ko'mir koni qo'ng'ir ko'mir hisoblanadi neft va gaz konlari neft va gaz konlari ham ko'mirga o'xshab cho'kinji jinslar orasida hosil bo'ladi ular ko'plab asosan cho'kinjinslarning cho'kib o'tirib qolishi natijasida hosil bo'ladi neft va gaz yer yuzasining barcha mintaqalarida uchraydi faqatgina antarktida materigidan tashqari boshqa barcha hududlarda qazib chiqariladi neft va gaz dengiz salaklaridan ko'plab miqdorda qazib olinadi rudali mineral boyliklar bu ikkinchi turdagi mineral boyliklarimiz hisoblanadi rudali mineral boyliklarga temir rudalari rang metallar qayta ishlanadigan metallar ya'ni temir mis alyuminiy qo'rg'oshin kabi foydali qazimalar kiradi rudali mineral boyliklarimiz ham asosan turli xil qismlarga bo'linib ketadi ya'ni bular rangli metallurgiya qora metallurgiyalarga bo'linib ketadi o'sha rudali mineral boyliklardan eng qimmatlisi bu oltin va kumush rangli metallar guruhiga kiruvchi turi hisoblanadi yer yuzasidagi uchinchi mineral boyligimiz bu norida boyliklar hisoblanadi norida boyliklar bular turli xil foydali qazimalar yer yuzasida qatlam qatlam bo'lib norida foydali qazimalarimizning eng ko'p va eng asosiy qismini osh tuzi tashkil etadi undan tashqari turli xil fasfarit kaliy shunga o'xshaydigan foydali qazimalar ham norida mineral boyliklarga kiritiladi